ne travayma mahkumaman. Xalqobod mahallasida yashayman. Men mana qoramol oldim, ishsiz edim, qoramol bilan ta'minlandim. Xudo xolasa, mana mana shu qoramolga boqib, ish bilan ta'minlandim. Shu qoramolni bergan mutasassislarga, davlat hammaning odamlariga hammasiga rahmat, minnatdorchiligimni bildiraman. Menga shunaqa qoramol berishdi. Ishsizligim uchun endi ayollar daftariga kiritilgandim. Shu mutasassislarga rahmat kattakon sharoit qilib berganlari uchun.